bu yeryüzüde kaygudan, mashaqqatdan, qiyinchilikdan, darddan omon qolgan odamni o'zi yo'q. Siz qanchalik kuchli bo'lmang, qanchalik kuch-quvvatli, sulton egasi, ilmli, bilimli bo'lmang, siz hech qachon qayg'u-alamdan omon qola olmaysiz. Bu qayg'u-alam qon emas. Tanani shunday kesib, uni chiqarib yuborgan. Qayg'u-alam birinchi bo'lib sizni ruhingizni o'raydi. So'ngra aqlingizga keladi. Aqlingizni o'ragandan keyin qalbingizga keladi. Qalbingizni olgandan keyin butun vujudingizga hukmdorlik qiladi. Lekin nima bo'lishini qat'iy nazar, bizga qanaqa muammo, qanaqa qiyinchilik, qanaqa dard kelishidan qat'iy nazar, bizning eng qiyin, mashaqqatli, mas'uliyatli kunimiz kelmadi. Qachonki siz sizning uyingizga o'lim farishtasi kelib, sizni joningizni olgandan so'ng, so'ngra siz yaqinlaringiz sizni yuvib, tobutga solib, o'zining yelkasiga qo'yib, qabristonga olib borib, qabrga qo'yib tashlab ketgandan so'ng, mana haqiqatan siz yana shunda eng qiyin, mas'uliyatli, Alloh saqlasin, mahzun kun keladi. Modomiki tirimizmi? Alhamdulillah, hech birimiz mahzunman deb xafa bo'lmasin. Shuning uchun men bugun har bir azoblangan, alamga botgan, qiynalgan, dard bilan qiynalgan, mahzun bo'lgan odamlarga murojaat qilaman. Har bir erkak, har bir ayol, har bir yigit, har bir muslima qizga. Odamlarning so'zlaridan, alamlardan, azoblardan qiynalgan odamlarga murojaat qilaman. Hech kim qayg'udan omon qola olmaydi. Bizning payg'ambarimiz Mustafa sallallohu alayhi vasallam ham qayg'udan omon qolmadi. Makka da Rasululloh sallam bir yilda, bir vaqtda amakisi Abu Tolibni va eng sevimli ayolini Hadija onamizni yo'qotdi. Hattoki sahobiylar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir narsa bo'lib qolmasin dedi, qattiq his qilganida. Ko'rasizmi? Bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ham qayg'udan omon qolmadi. Bu qayg'u insonning tabiatiga solingan narsa. Qayg'u bu siqilish, esilish, azoblanish, bu insondagi jibilli tabiat. Ba'zida biz dardlarimizga, alamlarimizga qayg'uramiz. Ba'zida biz bir mol dunyoni yo'qotib qo'ysak, kuysak, yaqinimizni yo'qotsak, farzandlarimizni yo'qotsak qayg'uramiz. Ba'zida o'zimizning va farzandlarimizning kelajagi uchun qayg'uramiz. Ko'rasizmi, qayg'uning chegarasi yo'q. Yaqub alayhissalom payg'ambar bo'lib turib, o'zining farzandini Yusuf alayhissalomni yo'qotgani 40 yil qayg'uradi. Hatto inki ko'ziga oq tushadi. Ko'rasizmi? Hech bir payg'ambar ham qayg'udan omon qolmagan. Qaysi bir eshikka bormang, albatta u joyda qayg'u eshigini topasiz. Mol dunyo bo'ladimi? Bu hayot eshigi bo'ladimi? Farzandlar, xotin, bola-chaqa, do'kon, birodarlar. Qaysi joyda baxt bo'lmasin, albatta u joyda qayg'u ham bo'ladi. Ba'zida biz farzandlarimizni ko'rib, ular uchun xursand bo'lamiz. Ular tug'ilganda, maktabga borganda, tili chiqqanda, ibodatda yurganda biz ularga xursand bo'lamiz. Ba'zida esa ana shu ayni farzandlarimiz o'zining bezorligi bilan, benamozligi bilan bizni qayg'ularimizga sababchi bo'ladi. Biz o'zimiz ayollarimizga xursand bo'lamiz. Ular namozxon bo'lganiga, itoatda bo'lganligiga baxtli bo'lamiz. Ana shu ayni ayolimiz ba'zida bizni o'zining itoatsizligi bilan, o'zining yomon gaplari bilan bizni qayg'uga solib qo'yishi mumkin. Va shuningdek ayollar eriga bir bolaga yaxshi niyatda turmushga chiqadi. Lekin chiqqandan so'ng erkak kishi o'zining vazifasini bajarmaganda ana shu eri, kechir baxtli qilgan eri bu ayolni nima
xafa qiladi. Ba'zi biz mol dunyo to'playmiz. Shunga egador bo'lamiz, do'konlar ochamiz, ishlarimiz yuritamiz, lekin ba'zi bir vaqt o'tib biz ana shu mol dunyo yo'qotadigan bo'lsak, kecha bizni xursand qilgan mol dunyo bizni o'zimizni xafa qiladi. Ko'ryapsizmi? Qaysi joyda baxt bo'lsa, u joyda qayg'u bor. Qaysi joyda qayg'u bo'lsa, albatta bilingki u joyda baxt bor. Modomiki siz bu yer yuzida tug'ildingizmi? Modomiki Alloh azza va jalla sizni bu yer yuziga yaratdimi? Siz yaralganda Alloh azza va jalla sizni bizni o'zimiz tilimiz aytganda propiskaga qo'ygan. 1 yil, 5 yil, 100 yil, 60 yil. Modomiki siz yashayapsizmi? Nafas olyapsizmi? Muammodan qutula olmaysiz. Muammodan qutula olmaysiz. Muammo tugasa ham, bilasizmi, muammoni biz o'zimiz yaratamiz. Masalan, yoshligimizda detsatda yuramiz. Oxir qachonki maktabga boramiz deb o'zimizga muammo oshiramiz. Biz o'ylaymizki, maktab bo'lsa-yu hayot zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaymiz. Maktabga boramiz. Maktabga borgandan keyin qachon ishlasammikin deymiz. Bo'pti, vaqt o'tib ishga ham boramiz. Ishga borgandan keyin o'zimiz qiynamizda, endi ish joyiga kelgandan keyin uylanish kerak deb uylanishni g'amini qilamiz. O'ylaymizki, uylansak hayot zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaymiz. Uylanamiz. Uylangandan so'ng yana muammolar chiqadi. Ko'ryapsizmi? Muammoni biz o'zimiz yaratamiz. Biz boshqa bir odamning hayoti ko'rib turib, bu baxtli, bu joni tinch deb o'ylaymiz. Bir odamni ko'rib turib, "Abu hojaka, mashinasi bor, uyi bor, biznesi bor, abu joni tinch" deymiz. Qayerdan bilasiz uni joni tinch ekanligini? Qayerdan bilasiz? Qayerdan bilasiz uni uyida nogiron farzandi bordir? Mumkin uni uyida eng kichik farzandi narkomandir. Qayerdan bilasiz uni million million dollarlik qarzlari bordir? U sizga aytmaydi-yu hammasiga qarzim bor deb. Shuning uchun aslo siz boshqa bir odamning hayotiga qarab turib, baxtli yashaganini ko'rib turib, u baxtli, men baxtsizman demang aslo. Agar qarama-qarshi bo'lmaganda biz qarama-qarshining lazzatini bilmagan bo'lar edik. Ya'ni agar kun bo'lmaganda tunning qadrini bilmagan bo'lar edik. Agar yomon odamlar bo'lmaganda yaxshi odamlarning qadrini bilmagan bo'lar edik. Agar qish bo'lmaganda yozning issiq kunlarining qadrini bilmagan bo'lar edik. Shuningdek, agar muammolar, qayg'u, alamlar bo'lmaganda baxt, saodatning qadrini bilmagan bo'lar edik. Agar o'lim bo'lmaganda hayotning qadrini bilmagan bo'lar edik. Agar oldimizda ko'zi ojiz odamlar bo'lmaganda bu ko'zning qadrini bilmagan bo'lar edik. Agar dardlar, kasallar, alamlar bo'lmaganda sog'likning, kuch-quvvatning qadrini bilmagan bo'lar edik. Alloh azza va jalla bizni bu yer yuziga nima uchun yaratdi? Albatta bilasiz, jannat bu o'yin kulgi mutlaqo baxtli joy. Siz o'ylaysizmi, Alloh azza va jalla bizni baxtli joydan baxtli joyga tushirdi deb o'ylaysizmi? Aslo. Bu yer yuzi faqatgina qiyinchilik, faqatgina emas, balki unda qiyinchilik, charchashlik, mashaqqat, muammo, dard, gap-so'z va o'lim bor. Buni qachon olmaysiz? Alloh azza va jalla Musa alayhissalomga nima dedi? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ey Musa, o'ng qo'lingdagi nima dedi? Musa alayhissalom qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami. Ya Rabbim Alloh, bu men hassam dedi. Bir necha nima zikr qildi? Men hassamga tiyanaman. Ya'ni men charchayman, men qiynalaman. Shu hassamga suyanaman dedi. Shuni yordam topaman dedi. Qani. Alloh azza va jalla necha bir yoz joyda Qur'onda Rasulullohning xitobi aytadiki: "Fala'allaka baxi'an nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihazal hadisi asafa." Agar kofirlar iymonga kelishmasa, Qur'onga iymon keltirmasa, ey Muhammad, nima uchun siz ularga qayg'urasiz? Ular uchun qayg'urmang, ular o'z javob beradi. Qarang, Rasululloh sallam ham qayg'urardi. Payg'ambar bo'lsa ham, eng taqvodor bo'lsa ham, Jabroil alayhisalom bilan
suhbatlashsa ham, vahiy kelsa ham, qani Rasululloh sallam qayg'urardi. Undan chiqdi, hayotingizda muammolar kelyaptimi? Qiyinchilik kelyaptimi? Alloh meni yomon ko'radi, shu sababdan qiyinchilik keladi deb o'ylamang. Alloh azza va jalla sizni yaxshi ko'radi. Balki sizga ne'matning qadrini bildirish uchun siz yana shu qiyinchiliklarni jo'natadi. Nima uchun bizga qiyinchilik keladi? O'zi qiyinchilik kelishining o'zi ko'p foydasi bor. Bilasizlarmi, biz insonlar, har bir odam unga bironta bir qiyinchilik kelmaguncha, unga bir hayotning zarbasi kelmaguncha o'zgarishni istamaydi. Bir odamga sport bilan shug'ullaning, yemagan ichganingizga e'tibor qiling desangiz, umra ishi bo'lmaydi. Lekin og'rib qolsa, kasal bo'lib qolsa, vrach sizni oshqozoningizda yaralar bor ekan, yazvalar bor ekan, dieta qilmasangiz bo'lmaydi, sport bilan shug'ullanmasangiz bo'lmaydi desa, ko'rasiz, ana shu akamiz ettamalab yugurishni boshlaydi, dieta qilishni boshlaydi. Ko'ryapsizmi? Dard uni o'zgartirdi. Ba'zi bir odam uylanadida o'zini oilasiga beparvo bo'ladi. Ichadi, chekadi, zulm beradi, oxiri xotini bundan to'yadi. Endi xotin kishi ham odamda. U devolmas, uning ham ko'ngli bor. Oxiri sabr kosasi to'ladida ketaman degandan keyin hali kishi eri o'zgaraman, bo'ldi, ichmayman, chekmayman, bo'ldi. Endi doim uyda bo'laman, farzandlarga mehr beraman deb qarang, o'zgaradi. Ko'rasizmi? Muammo uni o'zgartirdi. Ba'zida masalan stoloviylarda agar bir odam ishlar yurishib, yaxshi bo'lib ketsa, ko'rasiz, bilasizmi, klientga obsluzivaniya qaramay qoladi. Umuman ishi bo'lmay qoladi. Lekin klientlar yo'qolishi boshlangandan keyin hali kishi yana bir pasda o'zining do'koniga e'tibor qilishni boshlaydi. Ko'ryapsizmi? Unga muammo kelmaguncha u qaramadi. Muammo keldi, u o'zgarishni xohladi. Ko'rasizlarmi? Muammoni ham, qiyinchilik, dardni ham o'zini hikmatlar bor, foydalari bor. Lekin biz bir kamchiligimiz borki, agar biz bir mol dunyoga bir ne'matga o'rganib qolsak, bo'ldi. Agar u ne'mat bizdan ketadigan bo'lsa, biz shunaqa siqilamizki, go'yoki u ne'mat bizning jasadimizning bir a'zosidan uzilib ketgandek, jasadimizning bir a'zosi uzilib, kesilib ketgandek uni qayg'uramiz. Masalan, qaysi bir odam mol dunyo bilan yashab yurgan bo'lsa, 5-6 yil mol dunyo zo'r bo'lib, keyin qo'rqisdan muayyan bir payt mol dunyosi bo'lmay qolsa, shunaqa bir qayg'uradiki, go'yoki uni qo'li yoki oyog'i uzilib ketgandek qayg'uradi. Birodar, sizga muammo keldimi? Alloh meni yomon ko'radi ekan. Demang. Sizda hayotingizda qiyinchilik keldi, har tomondan, xotiningiz tomonidan, er tomonidan, farzand, mol dunyo, baxt tomonidan. Bilingki, Alloh azza va jalla sizni yomon ko'rgandan jo'natmaydi, balki sizni yaxshi ko'rganligi uchun jo'natadi. Agar dardlar, kasallar bo'lmaganda hayotimizda dorilar, lekarstvalar bo'lmagan bo'lar edi. Agar biz safarlarimizda qiynalmaganimizda, vodiylar, tog'lardan oshib qiynalmaganimizda, biz hayotimizda unaqa tekis asfalt yo'llar ko'rmagan bo'lar edik. Agar biz tuyalarda, otlarda safar qilib qiynalmaganimizda, biz mashinalarni, samolyotlarni yaratmagan bo'lar edik. Agar biz jazirama sahrolarda, issiq kunlarda qiynalmaganimizda, konditsionerlarni yaratmagan bo'lar edik.